Assalomu alaykum. Ko'plab kasalliklarni kelib chiqishiga asosiy omillardan biri bu stressdir. Chanshi korporatsiyasining shifobaxsh kapsulalari, ya'ni IKAN mahsuloti o'zining tarkibi bilan inson organizmini juda ham kuchli tinchlantiruvchi, stresslarni oluvchi, immunitetni ko'taruvchi, yurak va miya qon tomirlarini tozalovchi, o'pkani kislorod bilan to'yintiruvchi va hattoki jigar, o'pka, bachadon bo'yni, saraton kasalliklarini oldini oluvchi ham hisoblanadi. Bu kuchli tinchlantiruvchi va tetiklashtiruvchi hisoblanadi. Bundagi kuchli saponin moddasi, ya'ni kuchli antioksidantlar va pentafillum moddalari organizmda ko'plab yig'ilib yotgan erkin radikallarni, ya'ni bizga kerak bo'lmagan moddalarni juda ham chiroyli holatda tanadan olib chiqib ketadi va bizni ko'plab kasalliklardan xalos qiladi va oldini oladi. Mana bu mahsulotni ichganimizda biz ancha o'zimizni tetik his qilamiz va yuragimizga quvvat kirib, immunitetimiz oshganini bilamiz. Bu mahsulot bitta qadoqda 150 ta kapsula bo'lib, sizga anchaga yetadi. Hattoki buni oilaviy iste'mol qilishingiz mumkin. Bu kapsulalar o'z nomi bilan shifobaxshdir. Uning kislorodga to'yintirishi hisobga olinib, uni shaxtada ishlaydiganlar yoki nurlanadigan joyda zararli ishlarda ishlaydiganlar iste'mol qilsa, juda ham tanalarga katta yordam berishadi. IKAN mahsulotini iste'mol qiling va doimo tinchlik xotirjamlikda sog' salomat bo'lib, ijod bilan shug'ullaning.